Go'zalajon, hormanglar, yaxshimisizlar? Kuninglar yaxshi boshlandimi? Biz корзинка dan boshladik. Sariq tarvuz. Degustatsiya qilamizmi? Man yeb ko'rmaganmiz biza. Olib ko'rib, mazasini ko'rmoqchimiz. Qanaqa bo'larkan mazasi? Sariq tarvuzni kesib oldik, so'yib oldik. Ya'ni mana shunaqa ichi sap-sariq. Ana qizil o'zimizni tarvuz ko'rsangiz, bitta ham yegingiz kelib, o'sha og'zingizga maza keladi. Bu lekin appetitni qaytarar ekan. Odam appetitini nimagadir, lekin yeb ko'ramiz. Bismillah. Rangini hisobga olmasangiz, o'zimizni tarvuzimizdan farqi yo'q. Lekin ilimaniki unchalik shirin chiqmadimi? Bizani o'zimizni yetilgan tarvuzlar baribir boshqacha mazasi.